Ikki do'st. Dunyoning ishlari qiziq ekan. Bo'ri bilan quyon do'st bo'lishibdi. Bu gap o'rmon uzra tarqaldi. Ikkalasini birga ko'rmaguncha hech kim bu gapga ishonmadi. Biroq chindan ham ikkalasi yetaklashib olgandi. Quyon yo'lidagi g'olani bo'ri olib tashlaydi. Bo'rining yelkasiga barg tushsa quyon: "Nahot bu ikki olon inoq bo'libdi-ya. O'rmon qoidalari qayoqda qoldi?" dedi tulki ingrab ayiqqa. "Qiziq, shunaqasi ham bo'larkanmi?" insabsiz qotdi ayiq. "Nahot men ham endi arilar bilan o'rtoq tutunsam." To'rda o'tirgan sher o'yga cho'mdi va xursinib o'z qarorini e'lon qildi. "Bundan chiqdi, bugundan boshlab bo'ri go'shtxo'r emas, o'tqor. Kim bo'rini do'stim desa o'tqor bo'lsin." Bu gaplarni mayna, oqizmay, tomizmay hammaga yetkazdi. Bo'ri va quyon esa beparvo, bir-birini maqtash bilan ovora. "Kel do'stligimizning birinchi kunini katta bayram qilaylik," debdi o'tkirtish va quyonni mehmonga chaqiribdi. Quyon kelib qarasa, xona toza, ozoda, stol ustida gullar, faqat bir xato. Dasturxonda bir kishilik sanchqi likop tuzdon bo'ri tarafda. Quyon nimandir sezsa-da sirtiga chiqarmabdi. "Sizga sovg'am bor, oling," debdi jilmayibgina quyon. Bo'ri qarasa, turfa ko'katlar, kashnich, shivit, yalpi, ismaloq va yana 3-4 sabzi. "Boblabsan-da, din quloq, hozirgina men ahmoq qozonga hech narsa yo'q deb suv soluvdim. Endi sho'rva bo'ladi, faqat go'sht yo'q-da." "Men go'sht yemayman," dedi quyon soddadillik bilan. "Sabzi bo'lsa kifoya." "Hech qisi yo'q," dedi bo'ri bamayli xotir. "Buning chorasi oson. Seni qozonga solib qaynatamiz." Quyon angraygancha qoldi. O'ziga kelganda esa oyog'idan bog'lab qo'yilgandi. Avval dotvoy solmoqchi bo'ldi, qarasa bari befoyda. Bo'ri zo'r berib sho'rvaga sabzi to'g'rash bilan ovora. Quyon o'zini qo'lga olib, yig'lamsirab gap boshladi. "Men ahmoq va nomardman. O'z do'stimning qotili o'zim. Undan ko'ra ovchi amakim terimga somon tiqmaydimi?" "Tinchlikmi g'ulay? Nima? Mening qotilim?" shoshib so'radi bo'ri. "Men qattiq tumovman, quyon gripiman. Men yegan jonzot til tortmay o'lar. Bir soatga bormay chir suyagi chiriydi." Bo'ri vahimaga tushdi va chora izlab tashqariga chiqdi. Quyon nima qilarini bilmay boshi qotibdi. Shu payt bo'rining to'shagi ostidan sichqonni boshi ko'rinibdi, amakivachchasi. Quyon esa jon talvasada pichirlabdi: "O qarindosh, kelishingni bilardim o'zim. Qani tishlaringni bir ko'rsat, oshna." "Senga aytgandim-ku, qarindosh," achindi sichqon. "Kemiruvchi va yirtqich hech qachon do'st bo'lolmaydi." So'ng sichqon iplarini tishlab uzibdi. Ikkalasi quyonning rasmini chizibdi. Shundan buyon temir tish sho'rvaga go'sht izlar emish. Muallif: Kumush Bibi Halilova.